Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz Namangan Yashil bozoriga keldik. Namangan Yashil bozorida холодильник narxlari bilan shu Avazbek akamiz bilan birgalikda tanishtirib o'tamiz. Bu yerda холодильник lar oldingidan ancha arzonlabdi. O'zim narxlarni bir 1 300 000 aka. Aloqaga chiqaverasizlar, telefon nomerlarini qo'yamiz. Biz video davomida berolmay qolgan ma'lumotlar bo'lsa ham, o'zinglar telefon qilib ma'lumotini olsanglar bo'laveradi, do'stlar. Bitta bitta layk bosib qo'ysanglar, biz videorolikimizni boshladik, do'stlar. Assalomu alaykum. Charchamabdi, ko'rinmadi ketdingiz. Charchamang. Namangan obzormidi kanalingiz? Namangan Ukam obzor. Mehnat qilibdilar, layk bosib qo'ying. Savdolar bo'lib turibdimi, aka? Yo'q, narxlar ancha arzonlab. Narxlar arzon. Arzon. Biz obunachilar Kelishsa, telefon bo'ldi. qilsa, chiroyli narx Vodiy beradi. bo'ylab бесплатный доставка qilib beramiz. Доставка 6 oy beramiz. kafolat beramiz. Mana shu ekrandagi nomerlarga Telegram orqali yozishsa, mendan tashqari shanbadan chiqib Chorsu do'konimiz borda, u yerda bo'lamiz. Har xil rasmlardan tashlaymiz, yoqtirishgan olib borib beramiz. Ha, Telegramdan tashlab Telegram, beradi. ha, rasmdan tashlab beramiz. Yoqqani uyiga olib borib Olib borib, beradi. o'rnatib, ishlatib beramiz. Birinchi qaysidan Mana boshlaymiz? shu bir chekkadan boshlaymiz. Mana Samsung корейский. Bir chekkadan boshlaymiz. Samsung корейский. Mashina 2,5 million, 3 millionga sotilgan. Hozir qancha? 1,5 million qilib beramiz sizni kanalingizdan kelishsa. 1,5 million qilib beramiz. Berilar ekan, do'stlar. Mana shu ham, bunisi ham воздушный mana. Ha, bu ham Корейский, ha, bu ham 1,5 million. Bu ham 2 million sotiladi hozir. Воздушный degan tepa Havo bilan, ha. Havo bilan. Havo bilan muzlatadi. Mana xropli, mana Ferre. Bu narxini aytib ketaylik. Bu ham 1,5 million qilib beramiz. Bunisi ham Ha. 1,5 million. Va Ferre турецкий. LG motor, kompressor mana LG. Shu tomonga Ha, o'tavergan. katta mana. Mana bu ham bilan teng 180. Yangi, почти ishlamagan. Yangi holat. Mana salafanlari ham ko'chmagan hali, mana qarang. Ha, salafanlar bilan turibdi mana. Bular Ferrelar qaysi? Turkiyaniki, Turkiya. Ha, LG motor, mana kompressor LG. Buni 2 million qilib beraman, hozir 2,5 million sotyapmiz. Ha, 2 million so'm qilib Ha, beradi. mana inverter. Inverter Inverter motorli motor. Samsung воздушный, корейский. Mana inverter. Ha. Bular 4 million, 4,5 million sotilgan. O скидка da 3 million qilib beraman. Ha, 3 million so'm qilib beriladi. Mana Indesit qarang, 2,20 ligi почти, kattaligi. Katta oilalar uchun ichi ham, sig'imi ham katta. Ha. Magazinligi ham Magazin polkalik. 4 polkali, mayda холодец qiladigan ham. Ha, tepasida To'rtta, ha. kichkina polkasi ham bor. Buni 3,5 milliongacha sotilgan. Hozir 2 million 300 ga qilib beraman. Ha, 2 million 300 ga beriladi. Ha, mana Keyingisi LG. qancha bular? 1 million 800 qilib beraman. LG корейский. 800. Bunisini 1,5 qilib beraman. Bunisi 1,5 million so'm bo'lgan. Mana Artel vitrina so'raganlarga. Ha? Yangi, bu ishlamagan. Qancha bu? Buni 4 million 700 доставка qilib beraman oddiy bo'ylab. Ha, oddiy Buni do'konga Telegramdan yozsa, do'konimda 2 million, 1,5 million har xillari bor. 3 million Boshqa ham ha, bor. Bor, ha, bu Nasirov. Do'kon. U yerga ko'p chiqsa, ha. ma'lumotini beradi. 91 lik 344 49 50, 90 lik 261 68 00. Faqat Telegramdan chiqsin. Bu yozyaptim bu. Yozyapti. Telegramdan aloqaga chiqsa, Ha, Telegramdan chiqsa javob beramiz. Tashlab Daewoo корейский, mana iyni ham keng. Ilgari shular 1000 dollar bo'lgan shu qalay. Shuni 1 million 800 ga berib yuboraman. Ha, 1 million 800 ming so'mga beriladi. Ini ham Ha, bu 85 90 chiqadi. Bu ham mana 2 metr. Mana buyursa tagi морозильник. Ha, морозильник i tagida. Narxi qancha buni? 1 million 700 qilib beraman hozir. 2 milliongacha sotyapmiz. Ha, 1 million 700 ga beriladi. Ha, mana 1 million 800 mana. Bundan sal kattaroq. Ha, bunisi Bitta polka ko'proq. Морозильник ida. 800. Bu Stino mana германский. Ha, bular германский. 1 million 300 ga qilib beraman. Shu ham 2 million, 2,5 million sotilgan. 1 million 300 ga Ha. beriladi. Beriladi. Mana морозильник imiz bor mana. Vazira. Do'konlar uchun. Do'konlar uchun mana. Uyga ham qo'yib qo'ysa bo'ladi. Bo'laveradi, uyga ham bo'laveradi. Mana. Qancha bu? Buni oxiri 4 milliongacha sotganmiz. 3 millionga qilib beraman. Usta ko'rmagan, заводской. Ha, 3 million so'mga Ha, beriladi. ha, Bu sig'imi морозильник 200 talik bo'ladi. Yo'q, bu 330 talik. Ha, 330 330 talik. talik, ha, kattasi bu. Bu mana non холодильник imiz bor. Endi buni har xil sig'imdagi kichikroq, katta hammasida do'konimizda bor. Telegramda aloqa chiqsa, rasm tashlab olib borib beramiz. Mana Nord Ukrainaniki. Qancha bu narxi? Buni 1 million so'mga beraman. Ha, 1 million so'm. Ha, mana LG. Bular ham tiniq holat. Ha, holat tuzuk. Mana LG. Корейский. Holatlari. Bu narxi qancha? Buni 1 million 300 qilib beraman. 1 million 300 LG. Ozis mana российский, juda ham haligi, qarang. 2 milliongacha sotilgan, mana bu muzxonasi mana. Ha, bu muzxonasi. Buni narxi Buni qancha? 1 million 600 mingga qilib beraman. Ha, 1 million. Mana LG 600 inverter. Yosh oilalar uchun. Yosh oilalar uchun. Kichikroq variant. Ha. Qancha narxi bu? Buni 1,5 million qilib beraman. Ha, 1,5. Mana katta морозильник so'rashganlarga mana go'shtga, mana tovuqqa mana. Katta do'konlarga. 516 litrlik mana litri. Xayr. Ha, 516 litrligi. Xo'p, buni 6 million sotyapman, 5 million qilib beraman. Ha, 5 million Ha. so'mga qilib beriladi. Va gaz plita bor Belarusiyadagi mana. Ha, gaz plitalar ham bor. Gaz plitalar ham bor mana. Ha, tiniq holat. Bular 1 million 300 dan. Mana bufet zamonaviy. Bu ham 1 million 300. Bu duxovkalar ishlaydi. Hamma yoq ishlaydi bular. Duxovkalar ishlaydi. Mana. Ha, ichki holati. 1 million 300 ming ha. so'mdan. Mana morozinligimiz, mana 400 litrligi kattasi mana oynali. Ha, bu 400 litr. Ha, kattasi mana qarang. Yangida, bir oy ham ishlab ishlamagan. Setkalari bilan. Hamma narsasi bor. Buni bu 3,5 million qilib beraman. 3,5 million Ha. qilib beriladi. Mana qapqori bor 350 litrlik mana. Go'shtlarga mana. Tabalarga. 350 Buni 2 million 700 qilib beraman. 2 million 700. Mana uni 1 million 300 qilib beraman mana. Xonadonlarga kichikroq so'rashganlarga. Ha, bitta omborxonaga qo'yib qo'ysa Ha. bo'laveradi. Ha, bu yangi mana ishlatilmagan, yangi. Qancha bu? Buni 3 million qilib beraman. Ha, bunisi 3 million. Estech firmaniki. Mana artelimiz bor mana 1 million so'm. Mini. Ha, mini so'raganlarga mana. 1 million. Mana bu yangisi ham bor 1 million so'm. Bunisi ham 1 million. Ha, mana 1 million 200 ming so'm mana yangi pashti. mana. Kichikroq Ha, variantlar. mana pozitsiyamiz bor 1 million 800 mingga. 1 million 800 ming Ha. so'm bunisi. Bu Mir degan xaridingiz 1,5 million. Va Samsung bor. Ketmayotgan narsa aka ish bor sizga. Samsung bor 1,5 million so'm. Bu yoqda magazinliklar Bu ham yoqda bor. magazinliklar bor. Har xilidan o'sha Telegram orqali shu nomerga murojaat qilishsa, Telegramdan yozishsa qanaqa keragimiz o'shanaqa variantni tashlab beramiz. 100% xaridinlik magazinligimiz bor, Chorsuda do'konimiz. Rasm tashlab beriladi. Ha, yo'q turishgan Va mezbonxona komla borlar mana. Pilisoslar bor, mana. 200 mingdan 300 mingga, 500 mingga chiqadi. Bo'ldi mana. Ha, bu yoqda pilisoslar bor ekan. Videomizni uzmagan holatda Pilsoslarimiz davom bor. ettirib ketaveramiz. Ha, mana. Pechlarimiz bor, mikrolovkalar mana. Holati zo'r. Qanchadan bularga? Ashlarni 300 ming qilib beribdi, 280 mingdan. Ha, Samsung bor, LG'si bor. Mana. Bular narxi qancha? Ha, bular ham mana shunaqa bir xil 280 ming, 300 ming. Holatiga qarab. Mana pilsosimiz bor, mana bochkaligi. Hop. Zo'r u ham, ashi ham 600 ming, 500 mingga qilib beramiz. Bu asosan stроитель, ha? Ha, molkachi, molkaxonaga ham ishlatyapti. Ha, mo'ykaxonaga Ha, mana ularimiz bor mana. 200 mingdan. Ha, 230 pilisoslar ming, 250 mingdan 200 mingdan buni. Ha, mana ularimiz bor, ligirovkali Samsung'imiz 300 ming so'm. ha, 300 ming. Ha, ligirovkali. Hozir bunga qo'shib beriladi aka. Ha, hamma narsasi bor buni. Shlanka hamma narsasi shu yerda beramiz. 200 ming so'mdan. Ha, 200 ming so'mdan bor. Har xil variantlar. Mana ulari bor 300 ming mana. Ha, bular 300 ming. Ha. Bu ham stakanli. Mana qoplarimiz LG'lari 200 mingdan mana. Ha, 200 ming. Ha, kafolat bor, behijolat ha. Bemalol ishlatib ko'rishaveradi. Pechlar bor mana. Ha, bu yoqda Ha. Pechlarimiz ham bor mana. qancha bular? Ashi 350-300 mingga qilib beramiz. Zo'r. 300 ming so'mga Ha. beriladi do'stlar. Yangi holat Telefon zo'r. nomeringizni qo'yamizmi? Ha, 90lik 261 10 51. 90 261 10 10 51. 51 raqamlarga telefon qilsanglar bu yerda. Bemalol ha, kelishaveradi. Pilisos, bu yoqda Pech, pech, mikrolovka, nima kerak bo'lsa, ha, televizor, hammasidan bor. ha, qilib beramiz. televizorlar ham bor. Ha, 150 ming, 200 ming, 100 mingligi ham bor, tanlab olishaveradi. Ha, televizor 100 ming so'mligi ham bor. Ha, 100 mingligi ham bor, ishlab turgan. Aloqaga chiqsanglar, Ha, bemalol, xudo xohlasa olaverasizlar. xizmatlaridamiz. Bu yoqda har xil pilisoslar bor. Ha. Bemalol aloqaga chiqib, ma'lumotini olsanglar bo'laveradi. Do'stlar, halidan narxlari bilan bir boshdan tanishtirib o'tdik. Bu yoqda pilisos narxlarini bemalol tanishtirsak.